Assalomu alaykum, Umid Avtogaz obunachilari, yaxshimisizlar? Bu navbatdagi mashinamiz Cobalt avtomashinasi bo'ldi. Unga 90lik metan balon qo'yib berdik. 4-поколение итальянский аварийный aytib o'tib berdik. Umuman full variantidan qo'yildi, чётко aytib, идеальный bo'lib chiqdi. Qo'yilgan vaziyatdan tanishtirib o'tadigan bo'lsak, har doimgidek reduktor AT20. Italiya hammasi yetdi, конкретный turadi. Места sini bir e'tibor berasiz, hech nima мешать yo'q, durishini qarangina, чётко bo'lib turadi. Shlankalar ham аккуратный bo'lib o'tadi. Blok управления siga keladigan bo'lsak, STAG Kopaz 200. Umuman чётко xillari. Xo'sh, injektorga kelsak, ACW03 ina спортивный injektor. Конкретно o'tda yana o'tishdan e'tibor berasiz yana. Hamma аккуратный bo'lib, чётко bo'lib o'tadi. Umuman bir yeridan bir лишний vaji yo'q, лишний vaj ko'rinmaydi. Заправочный esa har doimgidek ishida bo'ladi. Bu yerdan shu shlanka ulaganda ibellari qirchilmasligi uchun bo'ladi. Yana trubkalarni ko'rishingiz mumkin. Trubka ham hech nima jatpamagan holda o'tadi. Ana endi buni hozir programmasi urilib turibdi. Tuzib taxlab Programmani qo'yib beriladi yana. Калибровка si berildi, programmasi bo'ldi. Культиватор i bunday ishida bo'ladi yana. Yana чётко bo'lib turadi, конкретный bo'lib. Mashin shot справка li масло mashin 154 kilometr yuribdi. Nomer olinmadi, endi bugun nomera boriladi, xudo xohlasa. Balon qismiga keladigan bo'lsak, yana 90lik Balon qo'yildi, Milliy metal sanoatniki. Подставка larni ko'rishingiz mumkin. Balon chap ama yana угол lar ham yo'q, ammo listdan biklangan, конкретный tina шумоизоляция si bilan birga uriladi. Kimga shunday sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasiz. Biza manzilimiz Xorazm viloyati, Urganch shahar, Xorazm avtosavdo avtosaloni bo'ladi. Do'stlar, yana avtosalon. Servis. Bunda yana mashinalar o'tdi, ichandan mashinalar to'li. Avtosalonni ориентир i Okean Baliqxona. Okean Baliqxona to'g'risida avtosalon. Kelaverasiz. Ekranda telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Men shunday bo'lib, идеальный bo'lib chiqadi. Dushana qarang, чётко bo'lib, идеальный bo'lib turadi.